va biznesmenlarni topishi va ular bilan uchrashishlari darkor. Sizlarga birta elchilarimiz bor. Uchrashuvdan keyin o'zbek millatiga hech to'g'ri kelmagan ishlarni qilib sharmanda qilayotgan elchilar ham bor. Ayni paytdagi elchi o'ziga bino qo'ymasdan, g'udaymasdan o'zi rahbarlik qilayotgan jamoa ishini oqilona tashkil etib, samarali boshqarishi lozim. Nima uchun men buni gapiryapman? Mana mening vakilim sifatida chet el davlatlarida va elchixonada xodimlari orasida yuqori obro' e'tibor va hurmatga sazovor bo'lishi kerak. Barcha diplomatlar mana shuni yozib olinglar. O'zining idoraviy mansubligidan qat'iy nazar elchining xizmat topshiriqlarini so'zsiz bajarishi shart. Birikta idoralar vakili bor sizlarda elchixonalaringda. Bo'ldi, u zamon tugadi. Men hammasini qaytara olaman ertaga. Elchi prezident vakili, boshqa nav borgan murda emas, sizlarda qilingan poylakkon va ishqlakkon. Elchining xalq vatan oldidagi burchi va vazifasi, uning kasb malakasi, ma'naviy dunyosi haqida gapirganda, avvalo bugungi o'zbek diplomati elchisi qanday xususiyat va fazilatlarga ega bo'lishi kerak degan savol albatta ko'ndalang turadi. Buning uchun avvalo elchi degan so'zning ma'nosiga e'tibor qaratish o'rinli deb o'ylayman. Bu so'z elning, xalqning vakili, mamlakatlarni bir-biriga bog'ladigan inson degan ma'noni anglatishi o'zidan ko'rinib turibdi. Ma'lumki, bizning milliy davlatchiligimiz necha ming yillik qadimiy tarix va boy madaniyatga ega. Binobarin, diplomatik munosabatlar ham tariximizning eng chuqur qatlamlariga borib bog'lanadi. Bu haqiqat nafaqat mamlakatimiz, balki jahon olimlari tomonidan keng e'tirof etilgan. Bizning ajdodlarimiz orasida mashhur va mohir diplomatlar, elchilar yetishib chiqqanini hammamiz tarixdan biz bilamiz. Dunyodagi diplomatiyaga oid eng zo'r kitoblar ham aslida sharqda, jumladan bizning zaminimizda yaratilgan desak adashmagan bo'lamiz. Bu borada bir misolga e'tiboringizni qaratmoqchiman. Samarqand shahridagi qadimiy Afrosiyob davlati joylashgan maqomdan topilgan noyob devoriy rasmlarni hammangiz yaxshi bilasiz. Ana shu rasmlarda Samarqand hukmdorining Xitoy, Koreya, Hind kabi davlatlardan kelgan elchilarni qabul qilish marosimi aks ettirilgan. Mana bilasizlarmi, men mana shu Koreyaga tashrifimga muhtaram Koreya prezidenti Mun Chje Inga o'zimda minnatdorchiligim. U odam o'zbek millatiga ehtirom qilib, bizda alohida protokolsiz taklif qilib, katta davlat muzeyida juda katta joyda shu rasmni menga yarim soat aytib berdi-da. Uni tarixini aytib berdi. O'zbek millatimizni tarixini aytib berdi. Mana shuni o'zim shu sohada qanday tariximiz borligidan dalolat emasmi? Bundan necha ming yil avval yaratilgan bu surat qadim zamonlarda yurtimiz zaminida diplomatik an'analar shakllanganidan, ota bobolarimiz uzoq yaqin mamlakatlar bilan do'st va hamkor bo'lib yashashga intilib kelganidan dalolat beradi. Yoki Amir Temur bobomiz va Temuriylar saltanatini oladigan bo'lsak, ushbu sulola hukmronlik qilgan yillarda o'lkamizda diplomatik munosabatlar qanday yuksak darajada ko'tarilganiga guvoh bo'lamiz. Sohibqiron bobomizning Fransiya, Angliya, Ispaniya, Vizantiya, Misr, Xitoy, Hindiston, Usmon imperiyasi kabi ko'plab davlatlarning hukmdorlari bilan olib borgan diplomatik aloqalari va yozishuvlari buni yaqqol tasdiqlaydi. Amir Temur saroyiga dunyoning turli mamlakatlaridan, jumladan Yevropa davlatlaridan o'nlab elchilar kelgani tarixdan bizga yaxshi ma'lum. O'sha davr mobaynida 1389-1398 yillar orasida, ya'ni salkam 10 yil ichida Amir Temur nomidan Xitoyga 9 marta elchilar borgani qayd etilgan. Ayni vaqtda Amir Temur va Temuriylar saltanati nomidan Yevropa va Osiyo mamlakatlariga vakil bo'lib borgan asli Shahrisabzlik Muhammad Keshi Ispaniyaga borgan. Amir Temur bobomiz topshirig'i bilan. Shuningdek, Mavlon Hofiz Misrga borgan. G'iyosiddin Naqqosh Xitoyga borgan. Abdurazoq Samarqandiy Hindiston kabi elchilarining nomlari tarix sahifalarida saqlanib qolgan. Ularning hayoti va faoliyati afsuski hozirgacha chuqur o'rganilmagan va o'z tadqiqotchilarini kutib turibdi. Jahon degan shuncha inslar bor. Shular to'g'risida bir yilda bitta kitob yozsak bo'lmaydimi?
Холбуку, Ташки, Ишлер, Вазерлиги, Бу, Масалаги, Этвор, Каратып, Узбек дипломатиясының тарихы илдизлары, машкур елчилерымыз хақыда бір китап тәйірләп чықарса, бу яш дипломатлар үчін мұхым бір қолланма болярды ку. Бу вазерликте қанча адам мустақилли йилларда рахбар болып ишлади, лекин уларнинг биронтаси ҳам бунга аҳамият бермагани, уларнинг фақат вақтинчалик кайфият билан ишлаб ўтганидан далолат беради. Ваҳоланки дипломатия, дипломатлик оддий бир касб эмас, балки инсондан жуда кўп фазилатларни талаб этган ноёб санатдир. Haqiqiy diplomat bo'lish uchun faqat bilim va tajriba, faqat chet tillarini bilish yetarli emas. Buning uchun avvalo tug'ma talant kerak. Eng muhimi, diplomat haqiqiy vatanparvar bo'lishi kerak. O'z xalqi, o'z yurtining chinakam fidoisi namuna bo'lishi kerak. Shu ma'noda 17-asrda yashab o'tgan ulug' vatandoshimiz Hoji Samandar Termiziyning Dastur ul Muluk, ya'ni mamlakat dasturi degan kitobida elchilik san'ati haqida shunday fikrlar bayon etilgan. Elchi ikki masalada nihoyatda hushyor bo'lishi zarur deganlar. U o'z davlatiga sadoqatining namoyon etish uchun mamlakatning obro'si va shonini, shon-shuhratini, saltanatning ulug'vorligini har jihatdan ehtiyot qilish lozim. Shuning bilan birga u yot mamlakatlar bilan bo'ladigan munosabatda u yerdagi do'stlarining xayr-xohligi va g'animlarining makr-xilalaridan doimo ogoh va xushyor bo'lib turishi darkor. Mana ikkita masala. Bu dono gaplarga hech qanday qo'shimcha qilishning zarurati yo'q deb o'ylayman. Lekin o'zingiz ayting, elchi degan odam o'zbek xalqining boy tarixini, madaniyatini, milliy qadriyatlarini, vatandoshlarining dardu tashvishlarini yaqindan bilmasa, ularning yuragidan o'tkazmasa, qanday qilib O'zbekistonni dunyoga tanishish mumkin? Deylik Alisher Navoiydan, Abdulla Aripovdan, Erkin Vohidovdan ikki qator she'r ayta olmasa, eng yomoni ona tilimizni mukammal bilmasa, qanday qilib haqiqiy elchi bo'lishi mumkin? Avvalambor elchi bo'ldingmi? O'zimizni, millatimiz tilini mukammal bilmasang, elchi bo'lishga birontangi haqing yo'q. Men shu ma'noda Janubiy Koreyadagi elchimiz Vitaliy Vasilyevich Fenga alohida rahmat aytishni o'zimning burchim deb bilaman. Bu odam shuncha yillardan buyon o'z lavozimida samarali ishlayotgani bilan Koreya bilan iqtisodiy investitsiya aloqalarini jadal rivojlanayotgani o'z yo'liga, lekin uning xalqimizga juda katta hurmat bildirib, o'zbek tilida mukammal gapirishi barcha elchilarimizga o'rnak bo'lishi shart. Rahmat sizga. Mana shuni har bir tashqi ishlab vazirligida ishlagan odam, har bir elchi, elchixonada o'tirganlar menga vatanni sevgan odam kerak, vatanga hurmati bo'lgan odam kerak, Alisher Navoiyni bilgan odam kerak. O'zingiz ayting, O'zbekistonning chet eldagi elchisi bo'lsa-yu o'zbek tilini bilmasa, bu xalqimizga xiyonat emasmi? Shu nuqtai nazardan qaraganda biz bu borada hali juda ko'p ish qilishimiz kerak. Birinchi navbatda milliy diplomatiyamizning buyuk ajdodlarimizning bizga qoldirgan boy merosiga asoslangan holda dunyodagi rivojlangan davlatlar tajribasi, diplomatiya fani, diplomatiya san'atining eng ilg'or yutuqlari bilan boyitishimiz zarur. Ayni paytda bugun zamon oldimizga qanday keskin talablar qo'yayotganini albatta tushunamiz. Bozor iqtisodiyoti va hisob aytaman, bu shafqatsiz. Bozor topish azob. Agar biz bozor sizlar aql topmasak, biz ertaga rivojlanolmaymiz. Eksportni bajarmasak, hech qanday rivojlanish bo'lmaydi. Raqobatbardosh bo'lmasak, rivojlanish bo'lmaydi O'zbekistonda. Buni sizlar ham buni bilishlaring kerak. Xuddi men o'zimni qiynab gapirgandek, hammalaring o'zlaringni qiynashlaring kerak. Elchi o'zbek xalqining vakili bo'lgandan keyin 10 yildan beri o'tirib bir narsa ham qilmasdan o'tirib nima aqlaring bor? Jahon miqyosida raqobat, qarama-qarshilik, turli manfaatlar to'qnashuvi, geopolitik ziddiyatlar tobora kuchayib bormoqda. Bunday o'ta murakkab va tahlikali sharoitda biz kuchli tashqi siyosat olib bormasdan turib ko'zlangan maqsadlarimizga hech qachon yeta olmaymiz. Kuchli, samarali tashqi siyosat olib borish uchun esa avvalo kuchli diplomatlar korpusiga ega bo'lishimiz kerak.
Biz chet ellar bilan hamkorlik aloqalarini o'rnatishda avvalo muhim bir masalaga e'tibor qaratishimiz kerak. Ming afsuski, biz ko'pincha bunga ikkinchi darajali masala deb qarashga o'rganib qolganmiz. Misol uchun, agar Italiyadagi elchimiz shu mamlakat ishbilarmonlarining vakillarini yig'ib, buyuk italyan shoiri va mutafakkiri Dantening Ilohiy komediya degan asari bor. Uni bilasizlar, bizni ulug' shoirimiz Abdulla Aripov tarjima qilganlar. Agar shu elchimiz o'zbekcha dantexonlik uyushtirsa, bilasizlarmi nima bo'lardi? Ularda O'zbekistonga hurmat, qiziqish, hamkorlik qilishga intilish paydo bo'ladimi, yo'qmi? Men o'ylayman, albatta paydo bo'lar edi. Agar elchimiz shu saviyaga yetsa. Mana men Abdulla akaning bir kitobida shunday gaplarni o'qiganman. U kishi Italiyaga borganida O'zbekistondan Dantening tarjimoni kelibdi deb turli partiyalarning vakillari bir joyga to'plashib, shoirimiz bilan suhbatlashgan ekan. O'shanda bitta siyosatchi o'rindan turib Abdulla akaga qarab, "Hurmatli mehmon, biz aslida bir-birimizga ashaddiy raqibmiz. Partiyamiz, mafkuralarimiz har xil. Bir-birimiz bilan doimo keskin raqobatda biz. Lekin mana bugun buyuk Dantening hurmati sizning sharofatingiz bilan bir darsxon atrofiga ahl inoq to'planib turibdi. Sizga katta rahmat deb Abdulla Arifga aytgan ekan. Qaysi elchi mana bir yil ichida qaysi shoirimizga borib kitobini tarjima qilib, o'shani namoyon qildi. Mana odamning yuragiga qanday yo'l topish mumkin? Inson qalbini, xalq qalbini avvalo uning madaniyati, adabiyoti va san'atiga, milliy qadriyatlarga hurmat, ehtirom ko'rsatish orqali zabt etish mumkin. Faqat shu, hurmatli do'stlar, mamlakatimizda faol tadbirkorlik, innovatsion g'oyalar va texnologiyalarning qo'llab-quvvatlash yili deb e'lon qilingan 2018-yilda biz o'z oldimizga nihoyatda katta maqsadlarni qo'ydik. Bu o'z navbatida sizlardan barcha yo'nalishlar bo'yicha ish samaradorligini tubdan oshirishni talab etmoqda. Shundan kelib chiqib yana takrorlayman. Bizning diplomatik muassasalarimiz faoliyati quyidagi eng muhim vazifalarni hal etishga qaratilishi lozim. Birinchidan, eksport va yana bir bor eksport. Gap O'zbekistonda ishlab chiqarayotgan mahsulotlarni xorijiy davlatlar bozorlariga eksport qilishga har jihatdan amaliy ko'maklashish haqida ketmoqda. AQShdagi elchimiz Javlon Vahabovning yuborgan ma'lumotiga ko'ra, yaqinda AQShning barcha diplomatlari Oq uy tomonidan Amerika eksportini ilgari surish va bu orqali savdo balansidagi defitsitning kamaytirish masalasi yuklatilgan. Amerika bu ishni qilyapti. Ha, bizchi? To'rtta qog'oz, u qog'ozlaring yuborgan qog'oz, o'rgangan hunarlaring o'zlaringa buyursin. Menga qog'ozlaring kerak emas. Men har kuni o'zim internetdan o'qiyman. Menga eksport kerak, men odamlarni boqishim kerak. Amerika o'zini defitsitini elchilarga qalay yopaman desa, biz nima unday qilmaymiz? Ikkinchidan, mamlakatimiz sanoati va infrastrukturalari modernizatsiya qilish va rivojlantirish uchun xorijiy investitsiyalar, ilg'or zamonaviy texnologiya va ilm-fan yutuqlarini faol jalb etish zarur. Mamlakatimiz kelajagi faqat investitsiyaga bog'liq. Bu orqali davlatimizning raqobatbardoshligi va aholi farovonligi tubdan oshadi. Yangi korxona va tarmoqlar, yangi ish o'rinlari yaratiladi. Biz uchun iqtisodiyotimizga investitsiya qilinayotgan har bir dollar muhim ahamiyat kasb etadi. Har bir turist, har elchi har kuni 5tadan 10tadan turist yubormasa, menga u elchi yerga qarovullik kerak emas menga sizlarda. Uchinchidan, O'zbekistonga kelayotgan sayyohlar oqimi kengaytirish bo'yicha faol va tizimli ish olib borish lozim. Men sizlarga har kuni sayyohlarni yurtimizga yuborish zarurligi haqida bir necha bor aytganman. Bu borada hukumatimiz O'zbekistonga zarur turistik infrastrukturani yaratish bo'yicha faol ish olib bormoqda. Shuni alohida ta'kidlamoqchiman. Xorijiy turistlarni mamlakatimizga jalb etishda elchilarning Turizm qo'mitasi Abduhakimov va Savdo sanoat palatasi Ikramov bilan tizimli ravishda ishlash talab qilinadi. Yana bir muhim masala, o'zingizni diplomatik mahoratingiz ishga solib, O'zbekistonning ochiq, amaliy va o'zaro manfaatli hamkorlikning rivojlantirishga tayyor ekanini xorijiy mamlakatlarning keng jamoatchilikka yetkazishingiz lozim. Ana shu muhim vazifalarning barchasi sizlarning kundalik faoliyatingiz ustuvor yo'nalishlari bo'lishi darkor. Mana biz mamlakatimizga chet el investitsiyalarini jalb qilishda elchilarimiz, diplomatlarimizning ishtirokini kuchaytirish haqida so'z yuritdik. Tarixga murojaat qiladigan bo'lsak, bu masalaga Amir Temur zamonida ham kun tartibida dolzarb
vazifa sifatida qo'yilganini ko'rishimiz mumkin. Masalan, Sohibqiron bobomiz 1402-yilda Fransiya qiroli Sharl 6-ga yo'llagan maktubida jumladan shunday deydi: "Siz Alo hazrati o'z savdogarlaringizni bizning mamlakatimizga yuborsangiz, biz o'z tomonimizdan ularning izzat-hurmatini saqlash, ularga hech kim zo'rlik ko'rsatib, ziyon zahmat yetmasligini ta'minlaymiz. Chunki dunyo savdo ahli bilan mana shuni yozib olgan. Dunyo savdo ahli bilan obod va farovondir." Mana bobomiz Amir Temur yozayapti. 1402-yilda Fransiya qiroliga yozayapti. Qarang, bu hikmatli so'zlar bugungi xalqaro munosabatlarda ham o'zining ulkan va muhim ahamiyatini aslo yo'qotgan emas. Ular xuddi shu bugun aytilgandek jaranglamoqda. Bugungi majlisga tayyorgarlik ko'rish jarayonida men vaqtimni ayamasdan har bir elchixona yuborgan hisobotlarni diqqat bilan iloji boricha o'rganib chiqishga harakat qildim. Bu hisobotlar juda chiroyli, silliq qilib yozilgan, ammo amalda vaziyat butunlay boshqacha. Sizlarning orangizda xomxayol gaplarning haqiqat qilib ko'rsatadigan ko'zbo'yamachilik qilayotganlar ham borligini bilaman. Mana Tashqi savdo vazirligi, investitsiya va turizm rivojlantirish bo'yicha davlat qo'mitalarining o'tgan 2017-yil yakunlari bo'yicha ma'lumotlar qo'limda. Ularda sizlar faoliyat ko'rsatayotgan mamlakatlar bo'yicha amaldagi eksport va investitsiya hajmi, kelayotgan sayyohlar ko'rsatkichlari aniq aks ettirilgan. Oynai jahonda sizlarga baho. Bu ma'lumotlar hisobotlaringizdan butunlay farq qiladi. Haqiqiy vaziyat qanday ekanligi faoliyatingiz bo'yicha real natijalarni yaqqol ko'rsatib turibdi. Ko'pchilik elchi va diplomatlar bugun amaliy ish o'rniga internetdan olingan dozar bo'lmagan ma'lumot, tahlillar va hisobotlar tayyorlash bilan shug'ullanib o'tiribdi. Bunday ishlarni sizlarsiz ham Toshkentda turib qoyillatsa bo'ladi hozirgi zamonda. Bunday noma'qul ish uslubining turlicha sabab va omillar bor albatta. Ayrim elchilar yengil-yelpi ish yuritishga, xalqimiz tabiri bilan aytganda og'irni ustidan, yengilni ostidan yurishga o'rganib qolgan. Ular davrning qattiq talablari bilan hisoblashmasdan o'zining ish uslublarini o'zgartirishni istamayapti. Biz bunday elchilar bilan xayrlashamiz, kerak bo'lsa ishlagan muddat davomida olgan oyliklarini ham davlatga qaytarishga majbur. Man necha marta aytaman, mana o'zim irrigatsion instruktorni haydaganimda 3 yillik oyligini kassaga qo'yib ishdan haydab yuborganman. Xuddi shunday mana 3 ta vazirni ham shunday qildim ishdan olganimda. Xuddi shunday elchi, bu adolat bo'ladi. Yoqadimi sizlarga, yoqmaydimi shu ishga boraman. Mana 15 kunda sizlarni har bittalaringizni sinayman. Tashqi ishlar vazirligi tizimida byurokratiya va ortiqcha qog'ozbozlik bilan bog'liq holatlar borligini ham yaxshi bilaman. Bugungi kunda hayotning o'zi ushbu tizimning chuqur qayta ko'rib chiqish va optimallashtirish talab etmoqda. Bu birinchi navbatda xorijdagi elchixonalarimiz tomonidan hisobot taqdim etish, ularning moliyalashtirish va moddiy texnika ta'minlash masalalariga taalluqlidir. Vazirlik va unga qarashli muassasalarda tashkiliy shtat tuzilmasining takomillashtirish, ularning faoliyatiga zamonaviy axborot texnologiyalarining keng joriy etish vaqt soati keldi. Sizlarga ma'lum, biz Tashqi ishlar vazirligi va O'zbekistonning xorijdagi elchixonalari faoliyatini tanqidiy o'rganish va tubdan takomillashtirish bo'yicha maxsus komissiya tashkil etdik. Ushbu komissiya ishida prezidentning davlat maslahatchisi Murodov rahbarlik qilmoqda. Komissiya Tashqi ishlar vazirligi tizimidagi har bir xodimning ishiga xolis baho berishi, mavjud kamchiliklarni tahlil qilib, ularning bartaraf etish bo'yicha aniq takliflar kiritishi lozim. Hamma narsa bo'yicha. Bugun sizlar bilan birga vazirlik va uning diplomatik muassasalarining samarali faoliyat ko'rsatishiga to'sqinlik qilayotgan sabab va omillarning muhokama qilib olishimiz kerak. E'tiboringizni quyidagi masalaga qaratmoqchiman. Birinchidan, biz elchixonalar faoliyatini mutlaqo yangicha asos tashkil etamiz. Bu nafaqat elchixonalarning tashkiliy tuzilmasi, balki sizlarning kundalik amaliy faoliyatingizga ham daxldor. Men har bir elchixonaga mamlakatimizning muayyan hududlari va iqtisodiy tarmoqlari hamda yirik korxonalarni biriktirib qo'yishga qaror qildim.
Endi har bir elchi ish kunini o'ziga biriktirgan hududlar hokimlari va tarmoqlar rahbarlari bilan telefon orqali muloqot qilishdan boshlaydi. Eksport va turizmning rivojlantirish, investitsiya, biznes kooperatsiyani kuchaytirish bo'yicha aniq loyihalarni amalga oshirish bilan bog'liq masalalarni tezkor hal qiladi. Shu o'rinda bir fikrni alohida ta'kidlab aytmoqchiman. Bugungi yig'ilishimizda qatnashayotgan elchilar Majlisdan keyin o'ziga biriktirgan hudud va tarmoqlar hamda korxonalarga borib, hamkorlikning aniq rejalarini tuzib, shundan keyin o'z ishiga qaytadi, bo'lmasa qaytmaydi. O'z navbatida viloyat hokimlari bir yilda kamida 2 marta tegishli mamlakatlarga xizmat safariga yuboriladi. Men o'zim taqsim qilib chiqdim, qaysi elchilar qaysi viloyatlarga. O'sha viloyat hokimi kerak bo'lsa, eng kamida 2 marta, bo'lmasa kerak emas viloyat hokimining qarorlarini o'tirish. Tadbirkorlarni oldat samolyotga borib, kamida 2-3 marta o'sha davlatga tashrif buyurib, to'g'ridan-to'g'ri investitsiya olib kelmagan hokimlar menga kerak emas endi. Elchilar shunga zamin yaratadi. Zamin. Qaysi tashkilot, qaysi tadbirkor qanday qilib borib tushuntirib, hokim borib tushuntirish kerak, qanday imkoniyatlar bor, nima sharoitlar bor, qanday qonunlar chiqdi, viloyatida qanday imkon, qanday yer bor, svet bor, gaz bor, infrastruktura bor, hammasini aytib berish kerak. O'z navbatida viloyat hokimlari shahar sozlik va obodonlashtirish, infrastrukturani rivojlantirish, zamonaviy axborot, energiya tejaydigan texnologiyalarni joriy etish, sanoat va qishloq xo'jaligi, ta'lim va sog'liqni saqlash sohalaridagi ilg'or xorijiy tajribani o'rganib, o'z hududlariga keng joriy qilish shart. Masalan, Janubiy Koreya elchixonamizga Toshkent shahri va Farg'ona viloyati biriktiriladi. Ustuvor tarmoqlardan esa Koreya Respublikasi ilg'or tajribasiga ega va biz bilan hamkorlik qilishga tayyor bo'lgan axborot kommunikatsiya va maktabgacha ta'lim sohasiga biz berkitib qo'ydik. Mana shu ikkita vazirlik, ikkita hudud. Hammasi shu vazirlikka investitsiya olib kelish. Bu ikkita soha bo'yicha. Mana men yaqinda axborot texnologiya bo'yicha televizorda ko'rlaring hisobotni eshitdik. Bizda kechirasiz, SNGda eng orqada internet tezligi, eng orqada. Bizda BVPimizda eng kam SNG davlatlarda 2.2% axborot texnologiya. A Koreya bu dunyoning 10 davlatdan birida turadi. Maktabgacha ta'lim vazirligini tuzdim. Men nima endi? Nima kerak bo'lar yangi velosiped joriy qilishdi. Tayyor velosiped turibdi, o'rganib, shuni olib kelinglar. Tamam. Elchimiz bor ku yerda. Har kuni yarim kun vazirlik bilan, yarim kun hokimlik bilan. Tamam. Chaqir, kesin 4 odam. 4 rayon hokimining kesin. Ey G'aniyev, ey Usmonov, yuvar u Chilonzor hokiming dedi. Tamam. Borsin. Mahalliy byudjetda puli bor o'zini hech qanday oldingidagi prezidentdan ruxsat kerak emas. Menga xat yozish ham kerak emas. Kerak emas, u zaman tugadi endi. Viloyat hokimini so'rashga yo'q, viloyat hokimi egalik qilish kerak o'zi. Iqtisodiyotini ertangi barqarorlik, o'zini viloyatini boqishini o'ylash kerak. O'zini ishsizini mana shu Rossiya bilan boshqa davlatlarda yurgan ishsizlarimizni qaytib olib kelishimiz kerak biz. Mana bizning eng katta masalamiz. Mana shu tarzda ish qilamiz. Endi ishimiz mutlaqo o'zgaradi. Mana shunday men baho beraman. Turkiyadagi elchimizga Alisher Agzam Hojayev Toshkent viloyati, Samarqand viloyati biriktiriladi. Shuningdek, turizm Abduhakimov bilan birgalikda zamonaviy shaharsozlik, transport infrastruktura va investitsiya Ahmet Hojayev bilan birgalikda soha uchun javob beradi. Bizda Toshkent viloyatining imkoniyatlari turizm bo'yicha cheksiz. Hozir mana Turkiyani prezidenti hurmatli Erdogan janob oliylari qanday bizga imkoniyat yaratyapti. Samarqand viloyatida qancha imkoniyatimiz bor? Bitta ham gostinitsa yo'q zamonaviy Samarqandda. Toshkent viloyatida bironta gostinitsa yo'q. Mana Beldirsay deymiz, Chimgan deymiz, 25 yil bega bo'yapti hamma narsa. Ha nima bitta investorni olib kelib, o'sha yerda bir sayyohlik qilsak bo'lmaydimi? Bo'ladi. Necha marta aytayapman, o'rganaylik. Turkiyani turizmi, investitsion muhitini o'rganish kerak. Qonunni nima o'zgarish kerak bo'lsa, mana ikkita palata rahbari o'tiribdi. Aytinglar, xolagan qonunni qilamiz. Bitta maqsad, niyat, investitsiya kelish kerak. Ishchi joy bo'lish kerak. Har bir elchi hudud va iqtisodiyot tarmog'i kesimida ana shunday tartib joriy etiladi. Taqsimotda ilova bor. Sizlarga ana shu komissiya a'zolari hammasi beradi. Bu ishlarni bosh vazirimizni o'zi nazoratga oladi. Nimaga desangiz, bu kichkina masala emas, bu juda katta masala. Hozir o'qitishga ham imkoniyatimiz yo'q. Borib o'rganib kelsin, bolnitsasini o'rgansin, poliklinikani o'rgansin, aptekasini o'rgansin, yo'lni o'rgansin, infrastrukturani, usul xizmatni o'rgansin. Ayni paytdagi majlisda ishtirok etayotgan hokimlar
tegishli vazirlik va idoralar rahbarlari elchilar bilan samarali hamkorlik uchun shaxsan javobgar ekanlarini yana bir marta qayd etmoqchiman. Ikkinchidan, elchixonalar va diplomatlarning faoliyati, ularning real ish hajmi va amaliy natijalarini sinchiklab o'rganib, shu asosda har tomonlama puxta o'ylangan takliflar tayyorlash kerak. Masalan, Pokistondagi elchixonamizda 7 nafar diplomat ishlamoqda, lekin o'tgan yili bu mamlakatda O'zbekistondan atigi 10 million dollarlik mahsulot eksport qilingan. Men bu mamlakatdagi murakkab vaziyatni yaxshi bilaman. Shuning uchun elchi Siddiqdan yangi nostandart taklif va g'oyalar berishni so'rayman. Turkiyadagi elchixonamizda jami 5 ta diplomat. Janubiy Koreya, Xitoyda 7 nafardan diplomatlar xizmat qilmoqda. Qo'shni Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikistonda esa elchilar bilan qo'shib hisoblanganda atiga 2-3 nafar diplomatlar faoliyat yuritmoqda. Lekin bu mamlakatlar bilan yo'lga qo'yilgan hamkorlik ko'lami, ushbu elchixonalar zimmasiga tushayotgan ish hajmi o'nlab marta ko'p ekanini ham e'tiboringizni qaratmoqchiman. Bunday noma'qul va noto'g'ri yondashuvni qanday tushunish mumkin? Davlat maslahatchisi Murodov rahbarligidagi komissiya Tashqi ishlar vazirligining tarkibiy tuzilmasini tubdan qayta ko'rib chiqish bo'yicha aniq takliflar kiritish zarur. Tashqi ishlar vazirligi quyidagi masalalar bo'yicha alohida ixtisoslashtirilgan tuzilma va boshqarmalar tashkil etish zarur. Tashqi iqtisodiy aloqalarni kengaytirish, eksportni qo'llab-quvvatlash va investitsiyalarni jalb qilish, savdo iqtisodiy hamkorlik bo'yicha hukumatlararo komissiyalar faoliyatining mas'ul kotibiyat sifatida muvofiqlashtirish, turizm har tomonlama rivojlantirish, xorijdagi fuqarolarimiz va vatandoshlarimiz bilan tizimli ishlash, shu bilan birga diplomatik xizmatning huquqiy jihatdan tartibga solishning samarali va halol tizimini shakllantirish lozim. Bugun Tashqi ishlar vazirligi bundan 20 yil avval qabul qilingan hujjatlar asosida faoliyat ko'rsatmoqda. Bundan tashqari vazirlikda kadrlarning rotatsiya qilishning samarali tizimini yo'lga qo'yish zarur. Ba'zi elchi va diplomatlarimiz xorijda 8-10 yil davomida o'z vazifasida ishlab kelmoqda. Albatta, bu juda uzoq muddat. Oqibatda diplomatlarimiz mamlakatimizda ro'y berayotgan jarayonlardan uzoqlashib qolmoqda. Shu o'rinda men o'zining vakolat muddatining tugatib yurtimizga qaytgan tajribali elchi va katta diplomatlarimizning viloyat hokimlari, mas'ul rahbarlik, hokim o'rinbosarlari, vazir o'rinbosarlari, vazir lavozimlariga tayinlash tartibini joriy qilish lozim deb hisoblayman. Umuman elchi bo'lib ishlagan odam u davlat himoyasida bo'lishi kerak. Faqat ishlagan paytida emas, keyin ham. Shuning uchun O'zbekistonda mana shu biz qaror qabul qilamiz. Elchi bo'lib ishlab kelgan odam ko'chada qolmaydi hozirga o'xshab. Bizda shunday tajriba bo'lgan, elchi bo'ldi, ko'chaga ayda boramiz. Bu nima? Qandaqa izzat, qandaqa hurmat, qandaqa davlat? Men uni to'g'ri tushunaman. 5 yil ishlab davlat siyosatini yurgizgan odamni biz e'zozlashimiz kerak. Mening fikrimcha, xorijda elchi bo'lib muvaffaqiyatli ishlagan odam missiyasini tugatgandan keyin davlat tizimidan uzoqlashib ketmasligi kerak. Shart ketmasligi. Nimaga desangiz, davlat siyosatini yurgizgan u odam. Mana esladim, 25 yil ichida qaysi elchimizni e'zozladik? Afsuski, bizda o'z missiyasini bajarib qaytgan yuqori diplomat xodimlarga munosib ish topib berish, ularga hurmat-ehtirom ko'rsatish masalasi umuman yo'q desam, bu ham adolatdan bo'ladi. Holbuki bitta elchini tarbiyalash, tayyorlash uchun davlatimiz, xalqimizning qancha mablag'i, kuch imkoniyati sarf bo'ladi. Biz bundan buyon bunday noto'g'ri ishlarga yo'l qo'ymasligimiz shart. Elchi va diplomatlarimizning xorijda orttirgan boy tajribasi va bilimlaridan hududlarimizning xalqaro aloqalarini rivojlantirish, shuningdek eksport hajmini oshirish va investitsiyalarni jalb etishga foydalanish imkoniyati paydo bo'ladi. Bu boradagi mamlakatimizning yagona tashqi siyosati va iqtisodiy faoliyatini amalga oshirishda muvofiqlashtirish vazifasi Tashqi ishlar vazirligiga yuklatiladi. Men bu masalalar bo'yicha maxsus komissiyadan aniq taklif kutaman. Bu Murodov komissiyasi. 4-chidan, bugungi kunda Tashqi ishlar vazirligi va elchixonalarimiz faoliyatiga tizimli va aniq targ'ibot va tashviqot ishlarini kuchaytirishimiz lozim. Afsuski, xorijiy sheriklarimiz hanuzgacha yurtimizdagi amalga oshirayotgan tub o'zgarish va islohotlardan ichki va tashqi siyosatimizning ustuvor jihatlari, biznes va investitsiya uchun yaratilayotgan qulay shart-sharoitlar haqida yetarlicha ma'lumotga ega emas desam, bu ham haqiqat. Hamma davlatda ham jar solmayapsizlar. Jar solish kerak. Oldin bu gaplarni aytolmasdik. Nima ular aytardi? Men investitsiya olib boraman, qani konvertatsiya deyardi. Men uni ham bilardim. Qanday og'ir bo'lmasa buni hal qildik-ku. Yana nima kerak endi?
Vazirlikdagi Jahon axborot agentligi ham bugun zimmasiga yuklatilgan vazifalarini bajara olmayapti. Shu munosabat bilan Jahon axborot agentligi negizida yosh salohiyatli mutaxassislarni jalb qilgan holda moliyalashtirish manbalarini aniq bo'lgan va eng ilg'or texnika bilan jihozlangan zamonaviy media markaz tashkil etish zarur deb hisoblayman. А нема, а жаханды бір зор медиамарказ қылып, хар күні ташқат қылып, елчілерді шығарып, хар бір ұша елчі болған дәулеттегі бір қарханаға абарып қысаңыз болмайды ма? Бұндан ташқары, ташқы ішілер, разылығыда жамаатчілік ва аммави ақпарат вастылары білен алақалар бойынша алақыда түзілмәні ташкіл етіш лазым. Ушбу түзілмән рахпары Ташқи ишлар вазирлигининг тўлоқонли расмий вакили давлатимиз ташқи сиёсати жаджиси бўлиши вақт соати келди. 5-дан Ташқи ишлар вазирлигининг кадрлар сиёсатига ҳам алоҳида тўхталиб ўтмоқчиман. 10 элчи лавозими ҳанузгача бўш турибди. Австрияда элчи лавозими 94-йилдан буён, Польшада 2004-йилдан буён, Бирлашган Араб Амирлигида 2007-йилдан, Сингапурда эса 14-йилдан буён вакант бўлиб турибди. Qaror qabul qilganimizga qancha bo'lsa-da, Umon hamda Belarus mamlakatlarida elchixonalarimiz faoliyati hali tashkil etilmagan. Xo'sh, bularni qanday izohlash mumkin? Qani vazirning kadrlar bo'yicha o'rinbosari? Vazirlikning markaziy apparati faoliyati ham jiddiy muammolar yetarli. Eng avvalo o'rta bug'un rahbarlari o'z zimmasiga yuklatilgan vazifalarini bajara olmayapti. Keyingi yillarda vazirlikda boshqarma boshliqlari lavozimining qadri tushib ketdi. Boshqarma boshliqlarining o'zlari ham ishlamayapti, yoshlarini ham tarbiyalamayapti. Ular navbatdagi xorij safarlarini kutib yashamoqda. Vaholanki aynan boshqarma boshliqlari vazirlikning asosiy bug'ini va poydevori bo'lishi shart. Bundan tashqari, markaziy apparat shuningdek xorijdagi muassasalar uchun istiqbolli kadrlar zaxirasini qaytadan ko'rib chiqib, kuchaytirish kerak. Shu paytgacha tashqi ishlar vazirining markaziy apparati va diplomatik vakolatxonalari rahbarlari va xodimlari faoliyatining samaradorligini baholashning yagona mezoni ishlab chiqilmagan. Bu jo'rtda ham shunday qilinadi. Ayni vaqtda diplomat kadrlarning tayyorlash tizimi yanada takomillashtirish davrini o'zi taqozo etmoqda. Afsuski, Jahon iqtisodiyot va diplomatiya universiteti Jumanov chinakam istiqbolli o'z kasbiga sadoqatli va professional yosh kadrlarni tayyorlash bo'yicha vazifalarini ham to'laqonli bajarayotgani yo'q. Universitet bitiruvchilarining davlat idoralariga ishga joylash o'ta past darajada qolmoqda. Misol uchun, 2017-yilda universitetning bitirgan 235 nafar yoshlarining atigi 14 nafari Tashqi ishlar vazirligi ishga qabul qilingan. Ular orasida xalqaro iqtisodiy munosabatlar fakultetining bironta ham bitiruvchisi yo'q. Tashqi savdo vazirligi va investitsiya bo'yicha davlat qo'mitasi ham ushbu universitetning bironta ham o'tgan yili bitiruvchisi ochga olinmagan. Bundan tashqari, iqtidorli yoshlarning vazirlik tizimida ishlashga qiziqish tobora susayib bormoqda. Bunday achinarli holat xodimlarning moddiy va ijtimoiy ta'minoti darajasi past ekani bilan ham bog'liq. Shu munosabat bilan komissiya Murodov, bosh vazir Aripov, prezident Davlat Maslahatchisi Qosimov, Ismoilov bilan birga bir oy muddatda vazirlikda kadrlar bilan ishlashning samarali tashkil etish, eng avvalo iqtidorli yosh mutaxassislarni jalb etish bo'yicha aniq takliflar, Jahon iqtisodiyoti va diplomatiya universiteti faoliyatini tubdan takomillashtirish bo'yicha O'zbekiston Respublikasi prezidenti qarori loyihasi tayyorlash kerak. Hurmatli yig'ilish ishtirokchilari, bugun biz Tashqi ishlar vazirligi va elchixonalar faoliyati bilan bog'liq kompleks masalalarni ochiqchasiga muhokama qilib, bu boradagi kamchiliklar haqida so'z yuritib, ularni bartaraf etish sizlarning amaliy faoliyatingiz samaradorligini oshirish bo'yicha muhim qarorlar qabul qilamiz. Ushbu qarorlarning o'z vaqtida va sifatli amalga oshirish eng muhim masala hisoblanadi. Fursatdan foydalanib, davlatimiz manfaatlarini himoya qilayotgan, tashqi siyosatimizning amalga oshayotgan muhim o'rin egallaydigan mamlakatimizning xalqaro maydonda yuzi bo'lgan diplomatlarning mehnatini hurmat qilishni alohida qayd etmoqchimiz. Mana shu rahbar sifatida kelajakda boshqacha ish qilamiz. Tashqi ishlar vazirligi eng katta vazirlik bo'ladi, eng obro'li vazirlik bo'ladi, elchilar ham eng obro'li odam bo'ladi. Shunday qilmasak biz ertaga siyosatimizni yurg'iza olmaymiz. Hozirgi Tashqi ishlar vazirligi bu turishda bizga hozirgi siyosatni yurg'iza olmaydi. Yana bir bor ta'kidlab diplomatlar bu jamiyatning eng sara vakillari sanaladi. Sizlar O'zbekiston manfaatlarini himoya qilish va ilgari surish borasida yetakchi hisoblanasizlar. Lekin tan olib aytishimiz kerak, biz shu paytgacha xorijda O'zbekistonning diplomatik vakolatxonalari rahbari bo'lib ishlagan elchilarning o'z yurtida shart-sharoitlarini yaxshilash bo'yicha deyarli biron bir ish qilganimiz yo'q desak, bu ham adolatdir.
бронта елчини уйин кандай, шароитин кандай, ойлан кандай деген адам топилмаган. А президент билан икки марта гаплашган вазир бир кунда 25 йилда ичида бир шароит яратса бўларди. Элчиларимизнинг дунёнинг ривожланган давлатларига ишга юборамиз, у борган давлатга давлат ва халқ томонидан иш кўради, лекин борган мамлакатдаги тараққиёт ва ривожланишнинг кўриб, хизмат муддати тугаб, ватанига қайтган давлатнинг ишонган вакили муносиб шароити, уй-жойи борми ёки йўқми, биронтамиз сўрамаганмиз. Бу ҳақиқат лекин. Мен буни тан оламан, бу бизда айбимиз, давлатда айби бу. Ачык гаплар тагида мана шу нарсалар ҳам ётгани бу ҳам ҳақиқат. Шуштирсак, уларнинг ярмидан кўпининг хато Тошкент шаҳрида доимий яшаётган уй-жой ҳам йўқ экан. Албатта, бундай муносабат адолатдан эмас ва бизнинг ҳозирги олиб бораётган ислоҳотларимиз талабларига мутлақо тўғри келмайди. Шунинг учун бош вазир Арипов, давлат маслаҳатчиси Муродов, Тошкент шаҳар ҳокими Усмонов, Тошкентнинг энг яхши марказ ҳудудларидан ер танлаб, хориджда ишлаётган элчиларимизнинг Тошкентга қайтиб келганлардан кейин оилалари билан яшашлари учун ипотека кредитлари асосида барча қулайликларга эга бўлган 3-5 хонали шахси уй-жойлар, шунингдек, ташқи ишлар вазирлиги ходимлари учун имтиёзли ипотека кредитлари асосида 4-та кўп қабатли уй-жойлар қуриш масаласи ҳам ташқи ишлар вазирлигининг фаолиятининг такомиллаштириш бўйича тайёрланган президент қарори лойиҳасига киритсин. 1 йилда қуриб бериш керак. Элчи шаҳарчаси қиламиз. Qaror chiqishining kutmasdan ertadan boshlab joy tanlab loyiha va qurilishlarni tayyorgarlik boshlash kerak. Hurmatli yig'ilish qatnashchilari, bizning tashqi va ichki siyosat sohalaridagi muammolarimizni hech kim chetdan kelib hal qilib bermaydi hech qachon. Men buni har safar aytayapman. Faqat o'z kuchimiz va imkoniyatlarimizga ishonishimiz, salohiyatimizga tayanishimiz zarur. Agar biz o'zimizga xiyonat qilmasak, o'zimiz o'zimizni aldamasak, vijdonan mehnat qilsak, biz albatta ko'zlagan yuksak marralarimizga, O'zbekistonni ishchil rivojlantirish, xalqimiz turmush darajasini va farovonligini tubdan oshirishga albatta erishamiz. Shuning uchun ham sizlardan katta va muhim vazifalarni qattiq talab qilishga haqlimiz. Zamon shuni talab qilyapti. Kechagidek ishlashga bugun hech haqqimiz yo'q. Kechagidek munosabat bo'lishga hech haqqimiz yo'q. Biz agar tashqi siyosatimizni joyiga qo'yamiz desak, ertaga mana shu jahon hamjamiyatida o'rnimizni egallaymiz desak, barqaror iqtisodiyot yaratamiz desak, mana shunda ishlashimiz shart. Bu hammamizga taalluqli. Umuman men o'ylayman, bugun O'zbekiston tarixida ilk bor mana shunday ochiqcha muloqot bo'ldi. Bu muloqotlar albatta mana shunday bo'ladiki, bu komissiya doimiy bo'ladi. Bir kvartalda bir marta elchilar bilan mana shunday uchrashib ertaga qilayotgan rejalaringni tahlilini, kimga qanday yordam kerak ish bo'yicha, nimalarni biz e'tibor qilmayapmiz. Umuman hozirgi aytgan ana shu O'zbekistonni haqiqatda jahon hamjamiyatidagi o'rni qanday elchi bo'lishiga bog'liq. Shuning uchun bugun muloqot mana shunday tanqidiy ruhda o'tgani bu adolatli. Bizda Tashqi ishlar vazirligimiz hozirgi dunyo hamjamiyatida hali o'zini o'rnini topmagansa, kimgadir yoqadi, kimgadir yoqmaydi, bu mani o'zimni mana shu bir yillik xulosam. Biz hozir mana butun hamma harakatlarimizni nimaga bag'ishlayapmiz? Biz 17 yil juda ko'p xalqqa ishonch berdik. Kuch berdik ishonishga. Lekin bu ishonch so'nishi mumkin agar bu amal bo'lmasa. Ana shu nuqtai nazardan albatta mani eng katta ana shu tashvishim odamlarda shu bo'lgan katta ishonchini oqlashimiz. Mana hurmatli hokimlarimiz, umuman ijro organi shu sohaga taalluqli odamlar o'tiribdi. Mana vazirlar mahkamasini yangi rahbariyati o'tiribdi. Mana elchilar o'tiribdi. Albatta bu komissiyamiz ishini yakunlaydi, xulosalar qilamiz. Men o'ylayman, bugun baribir foydali gap bo'ldi. Men sizlarning ko'zlaringizga qarab o'zim uchun ham ko'p narsani xulosa qildim. Yana bir marta takror aytib bo'lsa ham aytmoqchimanki, o'zi hamma narsani kadr qiladi. Har bir elchi bu o'zbek millatini, bu kerak bo'lsa o'sha yerda tarannum qilayotgan vakil, millatni prezidentni vakili bu. Ming afsus, bizda shu yillar davomida elchilarga e'tibor bo'lmadi. Bir marta tashrif davomida ko'rsak ko'rardik, ko'rmasak ko'rmasdik. Men o'ylayman, bu tajribadan biz yiroq bo'lishimiz kerak. U tajribani endi tariximizda qoldirishimiz kerak. Shuning uchun
Бүгін албатта хар бір отырген адам, маулайман, үмітлі адам, хар бір отырген адам, өзбек милләтіні ертең күніге бепарқ болмаған адам, албатта хар бір елші бүгін гәплерден тоғыры құласа қылады. Немаға әтсеңіз, такрар-такрар айтаман, адамлар бізден енді нәтиже күтейді. Шон үшін, әгер бұ кәтті механизм, дәулетчілік құрыш, бұ асанамаз, оны қазіргі заманға маслаш, nihoyatda qiyin. Qiyinligi shuki, avvalambor, mana mandan seni nima qiynayapti prezident bo'lib deb savol bersalaring, mana eng katta qiynayotgan, eng katta zaif joyimiz hamma sohada kadrlar yo'q. Lekin shu bilan birga baribir biz tashqaridan elchi olib kelmaymiz. O'zimizni hozirgi salohiyatimiz bilan, hozirgi o'zimizni imkoniyatimiz bilan, mehnatimiz bilan, shijoatimiz bilan, vatanparvarligimiz bilan bo'ladi. Albatta, bu oldimizga qo'ygan rejalarimiz juda katta rejalar, ambitsioz rejalarni qo'ydik biz. Hozir butun dunyo hamjamiyati qarab turibdi. Bu nima bo'lar ekan? Bu O'zbekiston haqiqatda shu darajalarga yetishi mumkinmi degan juda katta bizga ana shu xayrixoh do'stlarimiz, albatta do'stlarimiz ham juda ko'p. Shunga yarasha dushmanlarimiz ham qandaydir tomoshabin bo'lib turganlar ham bor. Bu hayot usiz bo'lmaydi. Biz mana shu birinchi yilimizda, mana shu birgalikda ishlagan yilimizda qanday muvaffaqiyatlarga erishyapmiz. Albatta, bu muvaffaqiyatlar hali istak, niyat, qog'oz, qaror. Lekin amal xalq qabul qilishi. Endi bu yil hammamizga baho berayotgan yil va hammamiz sinovdamiz. Man boshliq butun mana shu bizni ijro organimiz, mana katta parlamentimizda ham ikkita palatalarining rahbarlari ham xalqimizni oldida sinov yili, hammamizga sinov yili. Albatta, bugun mana shunday qattiq gapirib, mana shunday siyosiy jarayonimizda ham shunday baho bugun bermasak, biz bir-birovimizga ochiqcha gaplashib, natijaga ishlamasak ertaga odamlarimiz buni hech qachon to'g'ri qabul qilmaydi. Men o'ylayman, bugun har bir o'zini ertangi kunini jonajon vatanimizni ertangi kuni bilan o'zini kelajagini, farzandlarini kelajagini bog'lagan odam beparq bo'lmaydi bugun gaplarga. Men ishonaman, sizlarda ham iqtidor, g'urur, talab, intilish va orzu umid bor deb men o'ylab, sizlarda ana shu yuraklaringda bo'lgan orzu umidlaring ilohim amalga chiqsin. Va bugungi gaplarda hammasi natijali bo'lsin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.